Davlat byudjeti taqchilligi bo'yicha o'sha dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ya'ni 9 oylikda, ya'ni 9 oylik natijalari bo'yicha yalpi ichki mahsulotga nisbatan o'sha hozirgi kunda 508-6% miqdorida tashkil chiqqanligi kuzatilmoqda. Va bu bo'yicha o'sha yakuniy natijalar e'lon qilindi. Bularning o'sha asosiy sababi nimaga? Asosiy sababi o'sha mahallalarda, ya'ni hududlarda fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolarni hal qilish uchun o'sha qo'shimcha mablag'lar yil davomida ajratilganligi. Yoki o'sha kam ta'minlangan oilalarga o'sha nafaqa to'lovlarini to'lash bo'yicha qo'shimcha mablag'lar ajratilganligi va ish haqi va pensiyalar miqdorini o'sha belgilangan, ya'ni o'tgan yilgi budjet qonuni bilan belgilangan muddatlardan avvalroq oshirilganligi hisobiga, ya'ni o'sha qo'shimcha xarajatlarni amalga oshirilishi natijasida davlat budjeti taqchilligi 9 oylik yakunlari bilan 6% yaqinlashganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lekin bu degani o'sha yil yakuni bilan o'sha davlat budjeti taqchilligi 6% bo'ladi degani emas va uni kamaytirish bo'yicha choralar ko'rilmoqda. So, qo'shimcha qilaman. Endi odatda byudjet, yillik byudjet taqchilligi ko'riladi. Endi xabarlarim bilan daromadlar, davlat byudjetining xarajatlari, daromadlari mavsumiy xarakterga ega, ayrim davrlarda xarajatlar ko'proq bo'ladi. Daromadlarga nisbatan, shuning uchun aytaylik, choragda yalpi ichki mahsulotga nisbatan yillik rejaga nisbatan ko'payib ketgani, bu yillik rejaga juda shunaqa raqam bo'ladi degani emas. Bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra, shu davlat byudjeti taqchilligi yil yakuni bilan 5,5%dan oshmaydi. Bu bo'yicha hamma choralarni ko'ramiz.